assalomu alaykum do'stlar bugun sizlar bilan vass darslarimizning uchinchi darsiga ham yetib keldik bu siz, biz sizlar bilan demak sahifalarni e, vorisli qilib olish va e, shunga o'xshash narsalarni ko'rib o'tamiz avvalambor vorislik nima ekanligini e, qisqacha bir veb e, sahifadan ko'ramiz masalan dablyu uch nuqta uz saytining men offline versiyasi bor masalan e'tibor qiling bu yerdan men ixtiyoriy bir sahifaga o'taman masalan html mana ko'rib turganingizdek mana shu sahifaga o'tdim va mana bu yerda de demak bizga ro'yxatlar berilgan boshqa sahifalarning mana ko'rib turganingizdek yani bitta dizayn xosh boshqa sahifaga o'tsam ham xuddi shu dizaynga qo'yib beryapti bizga ya'ni nima degani mana shu veb sahifamiz uchun ma'lum bir bazaviy sahifa mavjud mana shu bitta dizayn boshqa barcha sahifalar uchun amal qilyapti desak mubolag'a bo'lmaydi xo'sh demak xuddi shu narsani biz ham o'z saytimiz saytimizda ham mana shu sahifamizda qilamiz masalan biz hozir index.html saytiga kiryapmiz bu yerda ko'rib turganingizdek mana shunday kodimiz yizilgan lekin biz mana shu narsani bitta bazaviy veb sahifaga qo'yib turib e, boshqa sahifalarni ochgan vaqtimizda ham mana shunday e, faqat bitta dizaynga ko'rinishini ta'minlashimiz mumkin ekan xuddi e, demak mana yani shu w uch sayti yoki xuddi shunga o'xshash boshqa veb saytlar kabi xo'sh e, buning uchun nima qilamiz buning uchun demak biz template oynasida yangi bitta bazad e, base html degan sahifa ochib olamiz bes html faylni ochib olamiz mana ochdik endi ko'rib turganingizdek index nuqta uch index nuqta shtml sahifasini bu yerdan o'chiramiz sababi demak bizda faqat qaysi sahifaga kirmaylik faqat mana shu base html sahifasidagi dizaynlari boshqa sahifalarga ham o'tsin e, degan maqsadda xo'sh demak e, Bunun için ıı, base HTML tablosuyla ka kandaymır hocamız. Bunun için ıı, bize de demek. Çünkü ıı, demek ıı, bir de biz ıı, branch bölüm, jingle ıı, kaos ıı, ve force belgesi ıı, ve bir de extends ıı, demek biz an. extends degan e, ma'lum bir kalit so'zimiz orqali Ma, HTML e, base html sahifasiga murojaat qilamiz mana shunday ko'rinishda bez nuqta html ki so'zi demak bu nimani anglatadi bu mana shu bez nuqta html sahifasiga e, biza o'zimizga e, demak qo'shib e, olamiz mana shu kengaytiramiz indeks nuqta html sahifamiz orqali e, bu yerda ya'ni indeks nuqta html sahifasiga kod yozmaymizda base HTML dan mana shu narsalarning barchasini chaqirib olamiz xo'sh demak nima demoqchiman Bizda demak base.html nuqta sahifamiz bu qolib, mana shu qolib asosida qolipni demak ichida mana shu qolipimizni ichida nima masalan o'zgarsa masalan nima so'z o'zgaradi masalan title o'zgaradi keling xuddi shu narsani ko'rib chiqamiz xo'sh demak mana bu yerda title o'rniga biza yani, aytishimiz mumkin mana yani, bunday qilib xosh mana bu yerda biz persent belgisini qo'yamiz va bu yerda de demak blok hmm, blok title Aa, va Uh, blok title va uh, uh, bu yerda xuddi shuning o'zini yana takrorlaymiz demak uh, end block qavslarni qo'ymadik end block xo'sh bu nima degani demak biz uh, bu yerda base htmlni uh, biza maa shu bir ma'lum bir nimani metka qo'yib ketamiz masalan uh, blok title ya'ni mana shu yerda e, masalan title o'zgarib turadi e, qolipimizda masalan title o'zgaradi veb sayfamiz nomi va e, masalan mana bu yerda de, demak kontent e, xuddi shu narsani endi pastda ham ko'chiramiz faqat buni kontent bilan o'zgartiramiz mana bunday ko'rinishda bo'ladi va mana bu yerda content deymiz hozir buni nima ekanligini keyin batafsilroq demak tushunib o'tamiz xo'sh xuddi shu narsani qo'ydik demak bu yerda de mana blos blok content va xo'sh blok content qo'ydik index html sahfamizda esa xuddi mana shu narsani o'zini yana chaqiramiz mana blok kontent endi bu yerda nima demoqchiman bu yerda bizda masalan title ga boshqa narsa qo'yishimiz mumkin bo'ladi masalan bu yerda o'zgarib turadigan title va bu yerda esa o'sha o'zgaradigan tatlni o'zini masalan bu yerda demak index.html orqali bosh sahifa deymiz masalan birinchisiga bosh sahifa ana ko'rib turibsiz xuddi shui o'zini yana pastga takrorlaymiz faqat bu yerda endi kontent bo'ladi mana kontent kontent e, esa biz e, mana bu ham e, turadi joyda xo'sh bu yerda biz kontent e, ichida de, e, qanday ishlarni nimalarni agar qiladigan bo'lsak şey, mana shu e, qilgan ishlarimiz base html ga e, qoladi xo'sh e, masalan e, demak bu yerda de aytishimiz mumkin h bor tegi orqali masalan e, bu sahifa bu sahifa demak e, birinchi sahifa deylik mana birinchi sahifa xo'sh endi xuddi shuamallarni qildik e, e, tekshirib ko'ramiz xo'sh bu yerda index shtmlga işte, qilingan xo'sh Run qilamiz demak brauzerimizga hozir chiqaradi xo'sh bo'ldi aktiv bo'ldi bu yerga o'tib endi tekshirib ko'ramiz demak bir yuz yigirma yetti nol nol bir mana demak ko'rib turganingizdek bu sahifa birinchi sahifa degan natijani e, bizaga qaytaryapti xo'sh xuddi shu e, narsani e, aniqroq yaxshiroq tushunishingiz uchun e, bir ish qilib ko'ramiz masalan mana bas htmga masalan e, demak bu yerde mesela bana bir yerde ayetimiz mümkün böyledi mesela hmm, HR degen okuyamız demek görüp durgan yani, engizdik de çizik çizdik bana şu çizik mesela ya ki HR yamaz mesela e, P tege bulan burar masalan bu yerda mana shu n logi loga bi'lganingizdek barcha saytlarda logo bo'ladi masalan bu yerda logo degan so'zni qo'ydim Logo degan so'zimiz indeks da ham ko'rinishi kerak bo'ladi xo'sh xuddi shu narsani rang qilib ko'ramiz bu yerda tekshirib ko'radigan bo'lsak xo'sh serverimiz qaytadan ishga tushadi endi tekshirib ko'ramiz mana logi degan ko'rindi xo'sh buni tushundingiz endi xuddi shu indek nuqta htmlga o'xshagan yana bitta boshqa bir sahifa ochamiz bu yerdan bu yerda endi faqat kontakt degan kontakt degan html sahifa ochamiz xo'sh bu yerdagi barcha ma'lumotlarni o'chirib index nuqta htmlda sahifalarni olib bu yerga qo'yamiz xo'sh endi bu yerdan faqat o'zgartiradigan narsamiz mana bu yerdan bosh sahifa emas kontakt kontakt sahifasi xo'sh va mana bu yerdan endi masalan birinchi emas ikkinchi sahifa deymiz ikkinchi sahifa va bu yerda ham masalan endi logo qo'ymaymiz logoni avtomatik ba nuqta htmldan olishi kerak bo'ladi xo'sh yangilaymiz va bu yerga kirib mana bu yerda kontakt deb chaqirib ko'ramiz kontakt not found xo'sh tushunarli demak biza sahifani chaqirmaganmiz mana bu yerda demak aytishimiz kerak kontakt sahifasiga o'tsin degan mana bu yerda demak kontakt deymiz kontakt xo'sh v mana bu yerda kontakt sahifasiga o'tsin kontakt sahifasiga bo'ldi endi yangilab ko'ramiz ha mana bu yerda yana o'zgartirish kerak bo'ladi ikkita funksiya bitta joyda qilamiz xo'sh endi bo'ldi tekshirib ko'ramiz mana ko'rib turganingizdek kontakt sahifasi logo bu sahifa ikkinchi sahifa ko'rib turganingizdek ikkita sahifamiz mana bu birinchi sahifamiz ya'ni nima demoqchiman bitta qolpdan iborat bo'lgan demak ikkita sahifa xuddi demak boya aytganimdek menyular orqali xo'sh masalan shuni yana ham oddiyroq tushunishingiz uchun mana man bitta narsa qilib ko'rsataman sizga yani xo'sh demak bu yerdan masalan demak bu yerda logoni yani o'rniga masalan ro'yxat menyular bo'lishi mumkin siz mana bilishingiz mumkin menyular masalan u Demek yani bu home page mesela home hoş Bana bir de mesela HTML diyoruz, bunu da mesela Python diyoruz, hoş ve pastası mesela SQL diyoruz. xo'sh demak ko'rib turganingizdek mana shunday bir ro'yxat chiqadigan ya'ni menyular chiqadigan veb sahifacha qilib ko'rdik xo'sh yangilab ko'ramiz mana ko'rib turganingizdek sahifalar mavjud endi masalan unga link berishingiz ham mumkin bo'ladi masalan home page html yoki paytenga masalan aytishimiz mumkin mana bu yerda kontaktni qo'yishimiz masalan Demak, mana bu yerda masalan kontakt qo'shsak ham bo'ladi kontakt deymiz va kontaktga masalan demak nimasi orqali masalan re deymiz bu yerda shu sahifani demak manzilini beramiz masalan bizdagi sahifaga ko'ra demak e, kontakt kontakt nuqta yoi e, yo'q yo'q unday emas masalan chiziqcha deymiz chiziqcha kontakt kontakt nuqta shtmil deymiz xo'sh e, keyingisi yoki kontaktning o'zini shudur e, e, berib ko'rsak ham bo'ladi demak tekshirib ko'ramiz masalan e, hozir e, bu yerda yangilaymiz va e, bu yerga o'tib yangilaganimizda xo'sh mana e, bu yerda de kontakt degan контакт deganchiqishi kerak edi Ha, bur bu yerda qo'yma ketdimiz Hozir yana bir bor yangilaymiz bu yerda ishga tushdi bo'ldi endi tekshirib ko'ramiz bu yerdan osh kontakt degan nomimiz chiqdi mana bosganimizda ko'rib turganingizdek bu sahifa ikkinchi sahifaga o'tdi mana bu yerdan o'chiramiz birinchi sahifaga o'tamiz mana bu yerdan kontakt bosganimiz ikkinchi ya'ni kontakt sahifamizga o'tganini ko'rishimiz mumkin mana agar hom homega im qo'yganimiz yo'q hom pagemizga xuddi shu narsani bu yerda masalan qo'yishimiz mumkin mana home pageimiz o'rniga hom ge qamiz bu yerda demak o'zi bo'ladi va Hmm, taxminan shunday e, bo'ladi xo'sh tekshirib ko'ramiz mana ko'rib turganingizdek mana home page yoki mana kontakt sahifamiz yoki mana home pagimiz ko'rib turganingizdek e, ikkalasi ham ishlayapti ikkalasiga ham e'tibor qilganingizdek bitta sahifa mana bitta ro'yxat bitta menyu va kontent esa har xil kontentimiz ko'rinyapti bda de. bugungi darsimiz shulardan iborat edi keyingi darslarda uchrashguncha xayr sog' omon bo'ling rahmat